Hop, Damas чиститель ishlamay qolsa, buni birinchi tekshiradigan yo'llari bor. Yo'q. Yo'q, video qilibdiman. Zamonga ochib olamiz birinchi. Kulchator yo'q, oxirigacha yoqib olamiz. Pastdan birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi predmeter чиститель bo'ladi. Tekshirib ko'radi nima qiladi. Iskara chiqsa, bu motor kuymagan bo'ladi, vtulkasi qisgan bo'ladi. Mana shu ikkita vtulkasi alyumin vtulka bo'ladi. Qisib qoladi. Yozib ishlatmaysiz-ku, qishib yo bir yilda bir ochib yog'lab turadigan narsa. O'shani ha. O'shani bir ochib yog'lab turish kerak. Endi hozir almashtiramiz. Sinishi mumkin, sim butun chiqib qolsa o'zini yog'lab yuboramiz.